Suv sathidan 20 metr chuqurlikda. Bu umumiy okean chuqurligining atigi 2% ni tashkil etadi. Biz bundan ham chuqurroqqa tushishimiz mumkin. Va bu yo'lda topgan narsalarimiz shunchaki aql bovar qilmas darajada. 200 metr chuqurlikda siz yorug'lik so'nayotgan zonaga yetib borasiz. Quyosh nuri qorong'ulikka singib ketadi. Akulalar sukunat ichida o'ljasini izlaydi. Kalmarlar nur taratadi. Bu chuqurlikda yorug'lik yashashning yagona imkoniyati. Atrof esa go'yo suv ostidagi yulduzlar galaktikasiga o'xshaydi. 1000 metr chuqurlikda to'liq qorong'ulik boshlanadi. U yerga hech qachon yorug'lik yetib bormaydi. Agar bosim haqida gapiradigan bo'lsak, ko'ksingizga birdaniga elita yirik reaktiv samolyot bosim qilayotgandek bo'ladi, yoki bir vaqtning o'zida 1600 ta fil sizni bosib turgandek. Shunga qaramay, jonzotlar yashashda davom etadi. Bahaybat kalmarlar va qarmoqchi baliq uning fonusi cheksiz zulmatdan nur taratadi. 4000 metr chuqurlik. Bu haqiqiy tubsizlik boshlanadigan nuqta. Kema halokatlarining muzlagan qabristoni. U yerda Titanic 1912-yildan beri sukunatda saqlanib yotibdi. 2012-yilda esa rejissyor James Cameron bu o'zga olamni o'z ko'zi bilan ko'rish uchun yolg'iz o'zi bu chuqurlikka tushgan. 6000 metr chuqurlikda Gadal zonasi boshlanadi. U yer osti dunyosi. Aida sharafiga nomlangan. Hayot shu yerda. Yer yadrosidan kelayotgan issiq mineral oqimlariga yopishib yashaydi. Jonzotlar nafaqat yashab qolish, balki imkonsiz sharoitlarga bardosh berish uchun yaratilgan. Va nihoyat eng tubi Marian botig'i 11000 metr chuqurlikda, shunchalik chuqurki, Everest cho'qqisi bu yerga cho'kib, butunlay yo'q bo'lib ketishi mumkin. 11 kilometr. Samolyotlar uchadigan balandlikka teng masofa. Biz o'z okeanlarimizdan ko'ra Marsni ko'proq o'rganib chiqqanmiz va har bir sho'ng'ish yangi narsani ochib beradi. Balki yerdagi eng g'alati kashfiyotlar bizni hali ham chuqurlikda kutayotgandir. Yanada qiziq faktlar uchun obuna bo'ling.